Assalomu alaykum qadrdonlar. Mana Xudo xohlasa mana qo'ychog'im mo'yka qildi. Mo'ykaga tashab qo'ydim Sardor akam. Hali 1 dan 10 gacha dedi-yu. O'sha bahoni berish kerak bunga. Drift hozir agregatda motor yuvish jarayoni, qolgan tarafi ama ko'z tegmasin, qo'lda ko'rmasin. Xudo xohlasa vashi cho'tki yuvdi. Xudo. Ichki holat. Bunisiga ahamiyat bermaysizlar. Bu joyi yo'q, boshqa qo'yiladi, yangi zakaz qilingan. Kir chiqishini qaranglar bu. Вообще katta bo'lib ketdi. Bu tashqi tarafini yuvgani. Ichki tarafini ham gilomlari, kovrilarini, charimlarini ham yuvib, ichki tarafini ham artib. Kam bo'lmasin holat. Вообще cho'tki qilib qo'yibdi, malades omaboro. Bunaqangi mo'ykani endi bilmadim. Sardor aka bo'ladi. Gap so'z yo'q. Malades. Mo'ykadan chiqyapman endi Xudo xohlasa. Mana Termakinga. Bizning направление endi Termakin. Xaladenida bir qator Termakinga kirib ko'rsatamiz. Ashibga bergan yo'q. Endi gilos o'raga ortadigan bo'lsa meva bir qator ko'rib kontrol qilib qo'yganimiz yaxshi. Trassa. Rishton Farg'ona trassasida bu trassa. Rishtondan Farg'onaga, Farg'onadan Rishton. Shu yonida mana Termakin. Jasur Hoji bor. Jasurbek do'stimiz. Mana Termakinda ko'rsataman, hozir qaytib kelib reseptni qator diagnostika qilamiz. Qabristonda oldidan kirilganda svetoforimiz ishlamayapti. Mana shu joyda svetofor bor. Svetofordan shundoq o'ng tarafga qarab kiramiz. O'zi yo'lda bo'yida ham ko'rinadi. Yo'ldan 200 metr kirganda, 100 metr, 200 metr shundoq kirganda shu joyda Termakin Jasurbek do'stimiz bor. Xudo xohlasa ko'rib bir qator diagnostika qilib beradi. Keyin tayyorda shu bilan kamchilik ishlari boshqasi yo'q, endi prosta qator ko'rsatib olgan yaxshi. Joy yo'qligidan ko'ndalangiga ham qo'yib tashabdi. Ko'ndalang qilib. Termakinga persep tuzdim. Endi bir qator ko'rishib qo'ysa, Xudo xohlasa tayyorda bir diagnostika qilib. Xudo xohlasa persepimiz ham bitibdi. Inshaalloh. Persepda nima ishi bor edi? Termakinda bir qator diagnostika qilib qo'yish kerak edi. Qator diagnostika qilib, strashniy ishi yo'q, ko'rsatib qo'yildi. Shuni endi Xudo xohlasa ular olib ketamiz endi. Tayyor bo'libdi mana. Inshaalloh. Persepim tayyor bo'libdi. Chiroyli ishlab turgan xaladenligimizda ham bor ekan. 4 ta bachimlik almashibdi, 2 ta kattasi, 2 ta kichkinasi. Qo'lam. Bu o'zini zavodskoy ekan. Xudo xohlasa ko'z tegmasin, ishlashlari cho'tki. Shunaqa bir ayib bo'lmasdan burun ham bir olib kelinsa, qachonki taraqq etkizib ovoz chiqmaguncha olib kelinsa, arzimagan joydan chiqadi. 4 dona bachimlik. Hozir arzimagan. Qayerdadir tirq etib bo'lsa, yo'llarda, cho'llarda bo'lsa, unda qiynalib qolamiz. Xudo xohlasa Termakindagi ishimiz tugadi mana. Xudo xohlasa ko'ngildagidek. Endi hadovoychiga boramiz. Hadovoychiga borib
Bitta balonimizni ichkari tarafi yeb qo'ygani. Shuni endi bir sanni biloydi o'zini ko'rib qo'yamiz. Negaki prinsip yangi bir qator ko'rilgan. Hamma yo'g'i cho'tki edi. Endi bitta sanni biloydi ko'ramiz. Shu bilan inshaalloh yaxshi hammasi. Elektrikka ham keldim. Ravshanbeyda elektrik kalotkamni chiqib qoldi, shuni o'chirgan. Kalotkan. Trassani bo'yida Ravshanbey elektrigimiz bor. O'zimizning ham qishloq. Kalotka qandaydir foizi diskoteka bo'lib ketgan ekan, shuni hozir to'g'rilatib kompyuterga chiroyli qildirib oldim. Shunaqa mayda-chuydalarda kelgan paytda bir kun yarim kun bu yoqda shunday ko'rsatib olinsa, haftan xoli bo'ladi ancha. Yo'lda bo'lgandan ko'ra shunisi yaxshi. Oldindan qilib olingan. Persepda ish qolmadi, xudo xolasa. Persep shetda, mana. Tiyagashda shu tiyaga bo'ladi. Ash tiyagasi ketib qoptimish. Hozir Ulug'bek akam usta tagida, hozir ko'rsataman. Tiyagalarni restavratsiya qilamiz endi. Sal ovoz bor. Ikkita oldida tikka tiyaga, ikkita orqadagi tikka tiyaga mash. Shu tiyaga. Bitta mash edi. Ko'ndalang turadigan bunisi. Mana sal pal qimillaydi. Ozgina restavratsiya qilamiz shuni. Tiyagalarda restavratsiyasi ham bo'ldi mana, xudo xohlasa. Ikkita kichkina, ikkita o'rtacha, bitta ko'ndalang. Shu 5 tasi. Shunday qo'yilsa, inshaalloh shu bilan bo'ldi, tamom. Persepimiz shu joyda turibdi. Tiyagani qo'ysak yo'q, ishlab yuradi, xudo xohlasa. Bo'ldi, tamom. Mana endi tiyagani qo'yapti Islombek. Restavratsiya tiyaga. Shu bilan qo'ysa mana, xudo xohlasa, tamom. Endi mayda kichkinasi bor ikkita. Ikkala kichkina, bitta ko'ndalagi bor, kattasi. Shu bilan bo'ldi, xudo xohlasa. Bitti. Bu katta yaxshi ekan. Cho'tki turibdi. O'z ishimni men o'zimga qilib yaptirib chiqarib yuborman. Ha, o'zimni ishlatyapti, tabi ustalar qarayna, men qarayna. Endi mayfarlarda men qatirishim kerak ekan-da, mana bunday qilib. Endi men ustachilik qilaman ekan, o'zim endi, ha? Bo'ldimi? Bo'shatish kerak endi Islombek uni. Kabinani ko'tini tushirsam oldi ko'tariladi. Sal bo'lsa. Orqa nari tarafga ham nima qilmaydi, qatirib qo'ying. May. Bo'ldimi? Davay tushiraman, qarang. Hadovoychidagi ishlarimiz ham Xudo xohlasa tugadi. Короче, bu yerda ish yo'q. Ish bo'lmadi. Qanday? Har tarafiga ko'rildi bu persep yangiligiga. Usta ham hayron. Nima sababdan ochaman bu persepni, nima uchun qilaman? Balonni almashtirib ko'rish kerak deydi. Lekin ama gap so'z yo'q, cho'tki hammasi. Xudo xohlasa, bitta xullasa. Endi shuni yukni ortib chiqib ketishimiz qoldi ishga. Inshaalloh. Zakon inshaalloh. Tayyor. Yuk ortamiz, endi chiqib ketamiz. Yuk ortib chiqib ketishimiz qoldi xolos. Starshi shogird deydi, mana shu ikkalasi starshi shogird. Shopir deb adashib ketibman. Bu ikkalasi starshi shogird. Glavnoy usta mana Ulug'bek. Bu Qilichbek, bu Islom Bek.